Assalomu alaykum, hurmatli bizni kuzatuvchilarimiz. Mana do'konimizga ukamiz kelibdilar. Note Infinix 50 Pro Plusni ko'rgani juda ham ishqiboz ekanlar o'yinni. Mana, Xudo ismlari xohlasa. Jamshidxon ekan ukamizni. Assalomu alaykum hammaga. Xudo xohlasa, telefonlarimiz zo'r rostdan. Просто kecha yutqizib qo'ydim. Devorga otib sindirib, yangisini olgan keldik. Ha. Buni otib yubormanglar Ha, buni otmayman endi. Komplektatsiyalarimiz mana juda boy, ko'rib turganlaringdek. Наушник, hamma nimasi bor chiqadi. Плюс магнитный зарядник, hech kimda qo'shib bermayapti, qo'shib beryapti Infinix. Mana, полный komplektatsiya, фарш desa ham bo'ladi. Hali mashinani фарш полный deydi-ku. И плюс sun'iy intellekt juda yaxshi rivojlandi hozir Infinixda. Ishlab ko'rsalaring qiziq. Bemalol do'konlarimizga onlayn заказ bersalaring bo'ladi. Onlayn заказ olamiz. Respublika bo'yicha chiqarib beramiz. Undan tashqari muddatli to'lov, Baraka, Ishonch, Shukron, Qo'qon territoriyasi bo'yicha chiqarib bemalol beraveramiz. Bemalol заказ laringni beraverasizlar. Kutib qolamiz do'konlarimiz. Sog' salomat bo'linglar. Xijolat kelaverasiz.